Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Navbatdagi zinamiz beton quyishga tayyor. Xonamiz 3,5 metr, balandligi 3 metr. Aylana zina 15 ga, o'rtasi 35 santimetrda. Bu zinamiz Namangan Farsizda. 12'li Begov armatura ishlatganmiz. Kimni qanaqa qiziqtirgan savollar bo'lsa, bizga xizmatlar bo'lsa, описание da telefon nomerimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xizmat O'zbekiston bo'ylab.